Bugungi kunda aksariyat ko'pchiligimiz emlanganmiz. Qariyb har 10 odamdan biri. Ammo ayrim odamlarning emlanmagani ta'sir qiladi. Bu qizamiq singari kasalliklar tarqash ehtimoli yanada ko'payadi degani. Nima uchunligini hozir tushunib yetamiz. Inson tanasi uni himoya qilishga mo'ljallangan. Kasallik paydo bo'lgan vaqti immunitet tizimimiz unga qarshi ko'plab antijismlarni ishlab chiqaradi. Ular kasallikni aritibgina qolmay, virus yoki infeksiya qaytib keladigan bo'lsa, yana zarba berishga shay holda turadi. Biz emlangan paytimiz tanamizga infeksiyaning bizga kasallik yuqtirmaydigan zaif yoki o'lik ko'rinishi joylanadi. Maqsad tanamiz bu infeksiyaga duch kelgan payt qanday kurashishni bilsin. Endi esa qo'shtirnoq ichidagi olomon immuniteti degan tushunchaga nazar tashlaylik. Bu jamoa yoki o'zlari emlanmagan odamlarning ham himoyalanishini anglatadi, ayniqsa kasallikka moyil odamlar. Mana bu odamlar emlangan va ma'lum kasalliklarni yuqtirishmaydi. Bunisi esa yo'q. Ammo atrofdagilar emlangani uchun kasallik ularga ham yuqmaydi. Ya'ni jamoadagi ko'pchilik emlangan bo'lsa, kasallik tarqamaydi degani. Ammo ba'zi odamlar vaksina olishdan xavotirda emasmi? Vaksinaga imkoni bo'lmagan odamlarcha va diniy yoki madaniy sabablar tufayli farzandlarini emlatmaydigan odamlar borligini ham unutmaylik. Muammo xuddi shu yerda. Atrofdagilarning immuniteti ish berishi uchun aholining ma'lum foizi emlangan bo'lishi shart. Bu foizdan pastga tushib ketgan paytimiz atrofdagilarning immunitetiga suyana olmaymiz. Va chaqaloqlar, keksalar hamda ma'lum kasallikka chalingan odamlarga infeksiya yuqishi xavfi katta. Ammo atrofdagi immunitet qancha katta bo'lsa, hammamiz shunchalik ko'p himoyalangan bo'lamiz. Yaxshi emasmi?